Qarib bir yarim yildan buyon davom etayotgan pandemiya tufayli belgilangan karantin qoidalari aholini koronavirus infeksiyasidan himoya qilish virus keng tarqalib ketishining oldini olishga qaratilgan biroq yurtdoshlarimiz orasida ayniqsa jamoat joylarida karantin talablarga amal qilmaslik holatlari uchrab turibdi ichki ishlar vazirligining tegishli xizmat xodimlari tomonidan fuqarolarning karantin qoidalariga niqobli tartibga amal qilishlari borasida o'tkazilayotgan profilaktik tadbirlarga qaramasdan mana bunday holatlar ham uchramoqda aslida tibbiyot niqobini xo'ja ko'rsinga emas o'zimiz va oilamiz salomatligi uchun taqishimiz shart chunki kasallanganlar soni hali ham kamaymayapti ayrimlar buni unutishgan yoki bilsalarda bepisan munosabatda bo'lishmoqda poytaxtimizning mirobod hamda chilonzor tumanlarida toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlari tomonidan reydlar o'tkazilib niqob taqish qoidalariga amal qilmagan fuqarolarga nisbatan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi fuqarolarimiz gavjum maskanlarda bozorlar fuqarolar to'planadigan joy bekatlar fuqarolarimizda shuni talab qilib qolardikki koronavirusdan himoyalanish maqsadida karantin cheklovlari karantin qoidalariga to'liq amal qilishlarini so'rab qolgan bo'lardik bu kabi tadbirlar hududlarda davom etayapti